Шахрисабыз Давлат педагогика институтыдагы бакалавр хамда магистр бүтүрүүчүлөр үчүн тантаналы диплом тапшырыш маросимы өткөрүлдү. Мавзу тафсилоты мухбирибиз лавхасыдан орун алган. Ma'lumot uchun mazkur oliygohni 2023-2024 o'quv yilida jami 1018 nafar bitiruvchilar tamomladi. Shunda 10 nafari magistrlardir. Tadbirda so'z olganlar o'quv yilini sarhisob qilib, yoshlarning ko'pgina yo'nalishlarda qobiliyat hamda salohiyatlarini namoyon etib, katta yutuqlarni qo'lga kiritganligini e'tirof etishdi. Shuningdek, barcha bitiruvchilarning kelgusidagi faoliyatlarida ulkan muvaffaqiyatlar tilashdi. Bugun mana shu oliy o'quv yurtini bakalavr bosqichini imtiyozli diplom bilan tugalladim va bundan juda ham xursandman va mana shu 4 yil o'quv mobaynida ustozlarimdan juda ham katta bilim va ko'nikmalarni oldim va mana shuni bilimlarning natijasi o'laroq magistraturani xorijda, ya'ni xalqaro 200 ta top universitetlardan biri hisoblangan Italiyaning Sapienza universitetiga grant asosida o'qishga qabul qilindim va bundan juda ham faxr Bundan tashqari talaba yoshlarning ota-onalari bunday quvonchli kunda oliygohda yaratilgan shart-sharoitlar hamda ustozlarning bergan ta'limlari uchun minnatdorchilik bildirishdi. Bugun men uchun juda ham hayajonli kun. Men Shahrisabz Davlat pedagogika instituti maktabgacha ta'lim yo'nalishi magistraturasini bitirdim. Barchamizga ma'lumki, bugungi kunda mamlakatimizda biz kabi yoshlar uchun barcha imkoniyatlar yaratilmoqda. Buning uchun prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Muxtasar aytganda, oliygohni muvaffaqiyatli tamomlagan har bir bitiruvchi kelajakda o'z kasbining yetuk mutaxassisi bo'lib, yurt ravnaqiga munosib hissa qo'shadi desak, mubolag'a bo'lmaydi.